Keringlar, vaziyatni siyosiylashtirmaylik-da. Yo'q, hech kim siyosiylashtirmayapti. Bitta siyosiyga qarab ketilyapti. Siyosiylashtirmasdan qonun bu, qonun doirasida gaplashaylik. Bugun mansabdorlarning sud ishlari haqida gaplashamiz. 727 nafar shaxsga nisbatan ishlar ko'rib chiqilgan. Yarim yillikda. Yarim yillikda. Toshkent shaharining o'zida. Toshkent shahrida o'zida. Qanaqa tendensiya kuzatilyapti sizningcha? Vazirlar ishtiroki, hukumat a'zolari ishtirokidagi ishlari hammasi deyarli yopib qo'yilgan. Ochiqlik va shaffoflik prinsipiga qanchalik to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Ochiqlik, shaffoflik degani bor-ku, hamma narsa mana deb turib, karvonsaroydek tasavvur qiladi. Yo'q, bunaqa emas. Bu ikki xil standartlarni yuzaga keltirmayaptimi Abdurahmon aka? Qozipochcha deydi, siz deydi, nima deydi desangiz ham deydi, qonunga to'g'ri kelaveradi deydi. Xuddi shundayin bu haqli gap, bu bekorga chiqmagan, chunki bizda sud huquq tizimi avvaldan ham shunaqangi bir pachaq bo'lganida qo'pol aytgan. Kerak bo'lsa, stalbalar ham qamalgan degan gap mashhur bo'lib ketgan. Hammamiz eslayapmiz. Lekin sekin-sekin tozalanib boshqalib kelinyapti. U blogerga ham teng ishlash kerak, hukumat vakiliga ham teng ishlash kerak. Mana gap mana shunda ketyapti. Sababi bugun prezident olib borayotgan siyosatning asosiy iddaosi mana shu jamoatchilikka ochiqlik degan narsa. Sudlar faoliyatida ochiqlikni ta'minlash masalasida haqiqatdan ham kamchiliklar bor. Men sud ishlari sifatiga baho bermayman, bunga vakolatim ham yo'q. Assalomu alaykum gazeta obunachilari. Tahririyat doimgidek sizlar uchun qiziq, dolzarb mavzularda suhbatlarni davom ettiradi. Bugun mansabdorlarning sud ishlari haqida gaplashamiz. Buning uchun studiyamizga Toshkent shahar sudi matbuot kotibi Tursunali Akbarov hamda inson huquqlari faoli Abdurahmon Tashanovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, xushvaqt bo'ling. Xush ko'rdik. Tursunali aka, rasmiylardan vakil sifatida qatnashayotganingizdan juda ham xursandmiz. Hozir qanaqadir savollar bo'lsa yoki tanqidlar bo'ladigan bo'lsa, juda ham xohlardik to'g'ri qabul qilishingizni, ya'ni bu shaxsga yoki obro'sizlantirish uchun yo'naltirilmagan, bu tizim uchun, ya'ni muammolarni yana ham ko'rsatish va uni muhokama qilish va yechim topish maqsadida. Oxirgi vaqtlarda yuqori lavozimdagi mansabdorlarning ishlari ko'p muhokama qilinyapti. Qaysi nuqtai nazardan, ya'ni sud ishlari boshlanayotganda sudlar yopiq ko'rilayotgani uchun. Jamoatchilikda e'tiroz bo'lyapti, nimaga davlat va xalq manfaatlari ko'rilayotganida sudlar ishini yopiq ko'ryapti degan bir e'tirozlar bo'lyapti. Birinchi statistikadan boshlasak, oxirgi yillarda mansabdorlar bilan aynan korrupsiya va mansab vakolatini suiiste'mol qilish bilan bog'liq sud ishlari haqida gapirib bera olasizmi? Qancha sud ishlari ko'rilyapti va ularning nechtasi ochiq va yopiq ko'rilyapti? Savolingizga to'liqroq javob berishga, ayrim o'rinlarda izoh berishga harakat qilaman. Demak, 2026-yil birinchi yarim yilligida Toshkent shahar sudlari tomonidan 18 nafar shaxsga nisbatan 15 ta jinoyat ishi, bu jinoyat kodeksining 210-moddasiga asosan yuritilgan jinoyat ishlar bor. Pora olish. Demak, 15 nafar shaxsga nisbatan 18 ta jinoyat ishi ko'rib chiqilgan. Shundan sudlanuvchilarning bir nafari oqlangan va 17 nafariga qonun doirasida sud hukmi bilan jazo tayinlangan. Jazo tayinlanganlarga qo'shimcha 45-modda ham qo'llanilgan. Bu degani muayyan huquqdan mahrum qilish anglatadi. Kimdir qaysidir yo'nalish bo'yicha shunaqa jinoyat sodir etgan bo'lsa, sud tomonidan aybdor deb topilgan shaxs ana shu yo'nalish bo'yicha ma'lum muddat, deylik 3 yilgacha ishlash huquqidan mahrum bo'ladi. Bu 45-modda deyiladi, qo'shimcha jazo tariqasida. Endi korrupsion jinoyatlar turkumi ancha kengaydi. Ilgari faqat 210-211 shular atrofida bo'ladigan bo'lsa, endi hozir 167, 168-moddalar, undan tashqari 205, 209, 213, 214 va hokazo moddalar bor. Endi firibgarlik, o'zlashtirish va hokazo. 15 ta modda korrupsion jinoyatlar turkumiga kiritilgan bo'lsa, mana shu doira atrofida yilni boshidan beri o'tgan 6 oy ichida 451 ta jinoyat ishi bo'yicha 727 nafar shaxsga nisbatan ishlar ko'rib chiqilgan. Yarim yillikda. Yarim yillikda. Endi bu yerda Toshkent shaharining o'zida. Toshkent shahrida o'zida. Demak, shuncha jinoyat ishi, demak 453 ta jinoyat ishi doirasida 727 nafar shaxs
javobgarlikka tortilgan. Bu hali sudga kelib tushgan ishlar. Faqat hozir Tergovdagilar- yo'q, tergovdagilarga biz bilmaymiz, aralashmaymiz. Gumondor maqomidagi, ayblanuvchi maqomidagi shaxslar bu tergov organida bo'ladi, hali sudga chiqmagan bo'ladi. Sudga chiqqanlar bo'lsa, sudlanuvchi hisoblanadi. Sizlarga kelib tushgan Ha, javoblar. sudlanuvchi. Demak, 727 nafar shaxsga nisbatan ish ko'rib chiqilgan bo'lsa, shundan 3 nafariga nisbatan oqlov hukmi chiqarilgan. Qolganlarga nisbatan shu aybdorlik darajasiga qarab tegishli jazolar berilgan. Agarda xotiram pand bermasa desam noto'g'ri bo'ladi. Ruxsatingiz bilan statistikani bir qarab olay. Demak, 3 nafar shaxs oqlangan. Qolganlarga tegishli jazo tayinlangan. Demak, bularda 68 nafar ayollar, 180 nafari 30 yoshgacha bo'lgan shaxslar, 27 nafari 60 yoshdan o'tganlar va 10 nafari chet el fuqarolari. Demak, 15 ta modda doirasida ko'rib chiqilgan ishlar bo'yicha tayinlangan jazolar. Endi jazolar orasida masalan firibgarlik yoki bo'lmasam o'zgalar mulkini o'zlashtirish va talon-taroj qilish bo'yicha bilasizlar, bu moddalarda agar yetkazilgan zararlar qoplanadigan bo'lsa, ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar tayinlanadi. Shundan kelib chiqiladigan bo'lsa, jarima jazosi tayinlangani ham bor, ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangani ham bor, muayyan huquqdan mahrum qilingan holda ozodlikdan mahrum qilish kabi va hokazo jazolar tayinlangan. Endi bu raqam katta bo'lgani uchun birma-bir to'xtalib o'tsak ko'proq vaqtimiz ketib qoladi. Tasavvur hosil qilishinglar uchun mana shu ma'lumotni aytish bilan cheklanaman. Shunda eng ko'pi firibgarlik va o'zgalar mulkini talon-taroj qilish yoki davlat mulkiga zarar yetkazish moddalari bilan aybdor deb topilganmi? Eng ko'pi? Yo'q. Bunisi ko'p, bunisi kam deya olmayman hozir. Korrupsion jinoyatlar turkumiga kiruvchi qilmishlar bo'yicha Eng ko'p. qilmishlar bo'yicha jinoyat ishlar soni va jinoyat ishi bo'yicha sudlanuvchilarning soni va ularga nisbatan tayinlangan jazolar va jazoga tortilganlar kimlar ekanligini aytishga harakat qildim. Menimcha tushunarli bo'ldi shekilli. Abdurahmon aka, oxirgi vaqtlarda mana mansabdorlar ishlari ham ko'rilyapti. Bu bo'yicha hali Tursunali akadan alohida ro'yxatni ham so'raymiz. Ya'ni kimlarning ishlari hozirda ko'rilyapti, kimlarning ishlari ochiq, kimlarning ishlari yopiqligi yuzasidan. Siz oxirgi tendensiyalarda nimalarni kuzatyapsiz? Aynan mansabdorlar bilan bog'liq sud ishlarida qanaqa tendensiya kuzatilyapti sizningcha? Endi siz keyingi paytlarda, so'nggi paytlarda degan jumlani ishlatdingiz. O'zi aslida bu jumla unchalik to'g'ri emas. Sababi boshidan beri, ya'ni agar biz shartli ravishda Mirziyoyev davrini 2016-yildan deb boshlanadigan bo'lsak, boshidan beri juda ko'p amaldorlari sudi huquqiy jihatdan kvalifikatsiya qilinmagan, balki ijtimoiy siyosiy jihatdan kvalifikatsiya qilinib, juda yuqori darajadagi mansabdorlari ishlari yopib ko'rilgan. Bunga misol, demak, Rashidjon Qodirov boshchiligidagi bosh prokuratura, undan tashqari demak davlat xavfsizlik xizmatini raisi Ixtiyor Abdullayev darajasidagi ishlar va boshqa bir necha vazirlar ishtiroki, hukumat a'zolari ishtirokidagi ishlari hammasi deyarli nima ko'rilgan, yopib ko'rilgan. Endi buni rasmiylar endi ko'pincha unaqa edi, bunaqa edi, davlat siri bir bola deb asoslashadi, lekin aslida bu o'sha hukumat iddao qilayotgan ochiqlik, oshkoralik, shaffoflik siyosatiga unchalik to'g'ri emas, ya'ni iddaolarga mos emas. Nima uchun? Mana o'tgan yili dekabr oyimidi, noyabr oyimidi, demak Prezident davlat xavfsizlik xizmatini bir necha sobiq mulozimlari yoki bo'lmasa davlat xavfsizlik xizmatini mulozimlari, bosh prokuratura, boshqa joylar mulozimlari bo'yicha sud ishlari ham yopiq o'tdi. Mana ofis ishini olaylik, chunki ofis ishi ham bir qadar taniqli shaxslar bor edi ular ichida ham. Masalan, administratsiya xodimi Allamjanovga nisbatan qanaqadir bir hodisalar bo'lgan ish ham shunaqangi bir ishlardan bittasi edi, lekin bu ishlar ham yopiq. Mana ayni kunda hozir Ichki ishlar vazirligini mana bir necha mulozimlar, mana 30 dan ortiq shaxslar ayblanyapti. Bularga ham hozir endi go'yoki davlat sirlari bilan bog'liq narsalar bor, tijorat sirlari bilan bog'liq narsalar bor deyapti, lekin aslida bu
bu yerda o'sha maqsad vositani oqlamaydi. Nima uchun? Sababi faqat o'sha davlat sirlari chiqib ketishi mumkin bo'lgan yoki bo'lmasa korporativ sirlar chiqishi mumkin bo'lgan joylarni alohida o'sha kuni sud alohida ajrim qilib, qolganini ochiq qilaversa bo'ladi. Qaysi ma'noda bu o'sha shaffoflik nuqtai nazari. Nima uchun? Sababi bugun prezident olib borayotgan siyosatning asosiy iddaosi mana shu jamoatchilikka ochiqlik degan narsa. Endi jamoatchilikka ochiqlik bu hammaga ham yoqavermaydi. Ya'ni masalan prezident bugun talab qilayotgan narsa, bugun ilgari surayotgan nimalar hamma mulozimlarga ham yoqmaydi va ular o'sha islohotlarni beliga zarba urishga harakat qilishadi. Shu ma'noda biz bilamiz, mana o'sha qishloq xo'jaligi vaziri va YouTube bilan bog'liq ishlar bo'ldi. Boshqa juda yuqori mansab, mana soliq qo'mitasini raisining birinchi o'rinbosari bilan bog'liq ishlar bo'ldi. Bular hammasi ya'ni Mo'min Mirzayevlar bilan bog'liq ishlari aksariyati arzimagan, o'sha boya arzimagan demayman, endi albatta huquqiy ahamiyati bordir uni, lekin davlat siri yo boshqa sirlarni bahona qilib uni yopiq qilib qo'yish. Lekin aslida masalan hammamiz juda yaxshi bilamiz, sud muhokamalarida uzun u hamma joyini masalan balki jamoatchilik ko'rsatish mumkin emasdir. U qonun talabi, hammamiz bo'ysunishga majburmiz, lekin aksariyat hollarda umuman olganda ochiq qilsa bo'ladi. Faqat o'sha davlat sirlarini tarqab ketmasligini olish yoki bo'lmasa shaxsiy sirlari, ma'lumotlar tarqab ketishini oldini olish maqsadida o'sha proseslar, o'sha jarayonni yopib qolganlarni nima. Keyin undan tashqari hozir keyingi paytlarda yana bitta tendensiya ketyapti. Advokatlarimiz o'zlari, ya'ni o'sha klientlari bilan kelishgan holda go'yoki biz nima qilmaymiz, ya'ni sudlanuvchilar biz jamoatchilikka chiqish xohlamaymiz, ko'rinish xohlamaymiz deyapti. Sudlarga ham shuncha bahona kerak, birdan yopib qo'yishyapti. Lekin aslida korrupsiyaviy jinoyatda ayblanayotgan shaxslarni bu juda uzviy huquqlari emas, ya'ni jamoatchilikda huquqi bor. Ular bizni soliqlarimiz evaziga bola chaqa boqishgan, bizni nonimizni o'g'irlagan, bizni cho'ntagimizga qo'l tiqqan. Shuning uchun biz ularni bilishimiz kerak degan fikrdaman. Tushunarli. Tursuno'li aka o'zi oxirgi vaqtlarda hozir yuqorida aytib o'tdilar, masalan Ichki ishlar vazirligining sobiq amaldorlari, xususan yuqori lavozimdagi vazir o'rinbosari Bekmurod Abdullayev ishi yoki davlat aktivlarini boshqarish agentligi direktori yoki bo'lmasam Mo'min Mirzayevning ishi endi ularga-ku hukm o'qildi. Hozir ayni vaqtda kimlarning ishi ko'rilyapti Toshkent shahrida? Ularni qaysi biri ochiq, qaysi biri yopiq va nima uchun yopiqligini tushuntirib bera olasizmi? Tushuntirishga harakat qilaman. Asosiy gapga o'tishdan oldin do'stimiz Abdurahmon akaga e'tirozim bor. Sababi hozir aytilayotgan ko'p mulohazalar meni fikrimcha tafakkurdan ko'ra tasavvurlarga asoslanib gapirilayotganga o'xshayapti menimcha. Nega? Sud ochiq sud qanday tushuntirsam? Jinoyat qonunchiligida ochiq sud majlislarda ko'rilayotgan ayrim toifadagi ishlar yopiq sud majlisida ko'rilishiga yo'l qo'yishi belgilangan. Bu yerda bir bahona ham emas, boshqa ham emas. Bu yerda agar huquqiy asos bor ekanmi, sud kerakli ajrimni chiqaryapti va shu ajrimga asosan sudlar yopib o'tyapti. Ajrimni muhokama qilinmaydi. Ajrimga nisbatan faqat shikoyat berilishi mumkin. Shikoyatni taraflar beradi. Qolaversa, sudni yopib o'tish haqida sudya ajrim chiqarishdan avval taraflarda shu mazmunda tushgan iltimosnomasi taraflar ishtirokida muhokama qilinib, keyin qabul qilinadigan sud hujjati hisoblanadi. Hozirgi kunda Toshkent shahardagi 4 ta tumanda jamoatchilik e'tiborida bo'lgan 4 ta jinoyat ishi ko'rib chiqilyapti. Shulardan birinchisi demak, Ichki ishlar vazirining sobiq o'rinbosari Abdulla va boshqalarga oid ish jinoyat ishlari bo'yicha Yangi hayot tuman sudyasi tomonidan jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudi binosida ko'rilyapti. Binosini ham, manzilini ham aniq aytayotganim sababi shu masalada ham ancha bir muhokamalar bo'ldi. Ikkinchisi jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudida Dav aktiv xizmatlar agentligining sobiq direktori Ortiq va boshqalarga oid ish. Undan tashqari jinoyat ishlar bo'yicha Bektemir tuman sudida Ashurov va boshqalarga oid ish ko'rilyapti va undan tashqari jinoyat ishlar bo'yicha Yashnobod tuman sudida O'zbek neft gaz sobiq rahbari va boshqalarga oid ish ko'rilyapti. Bu ish O'zbek neft gaz mansabdorlarga nisbatan ko'rilayotgan ish bu ochiq sud majlisida ko'rib chiqilyapti. Qolgan 3tasi yopiq sud majlisida.
Uchalasi ham ochiq sud majlisida boshlangan. Sud muhokamasi. Abdullayevlarning ishi bo'yicha to'g'ri bu yerda haqiqatdan ham yetkazilgan zararlar miqdori katta. 90 million dollar deyilgan. Yo'q, u boshqa ish. U Migratsiya ishi bilan. u boshqa. Koreya ishi. Ha. Bu yerda Abdullayev va boshqalarga osh jinoyat ishi hajman ham juda katta. 368 jild. Tasavvur qilinglar. Sudlanuvchilar 30 nafar. 19 nafariga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi va boshqalarga qolganlarga nisbatan garov, tilxat, munosib xulq-atvorda bo'lish kabi ehtiyot choralar qo'llanilgan. Endi nima uchun bu sud yopiq bo'ldi? Jinoyat ishida davlat xaridlari bilan bog'liq ekanligi aytiladi. Jinoyat ishida ichki ishlar tizimini sobiq mansabdorlari ham bor. Ayniqsa jazoni ijro etish muassasalari bilan bog'liq yo'nalish bo'yicha sobiq mas'ul rahbarlar ham bor. Endi bilasizlar, bu jazoni ijro etish bilan bog'liq ko'p masalalar yopiq ma'lumotlar hisoblanadi. Xohlaymizmi yo'qmi, yopiq ma'lumotlar oshkor etilishi bu davlatga ham, jamiyatga ham manfaatlariga putur yetkazishi mumkin. Va bundan tashqari jinoyat ishida shaxsiy oid ma'lumotlar bor. Shaxsiy oid ma'lumotlar agar oshkor bo'ladigan bo'lsa, ularda sha'ni, qadr-qimmat degan masalalar bor. Mana shu shu va shunga o'xshash holatlardan kelib chiqib, sudlanuvchilarning advokatining iltimosnomasi muhokama qilingandan keyin sud yopiq o'tkazilishi belgilandi va iltimosnoma muhokamasi jarayonida ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etgan. Kuzatuvchi sifatida. Ishtirok etdi. Ommaviy axborot vositalari xodimlari hozir bo'lgandan keyingina shundan keyin iltimosnoma kelib tushgan advokatlar, sudlanuvchining advokatlari tomonidan va bu muhokama qilindi, demak shunday sud hujjati qabul qilindi. Sud ajrimi qabul qilindi yopiq o'tkazilish haqida. Sud hujjati muhokama qilinmaydi. Faqat shikoyat qilish mumkin. Bu bir. Ikkinchisi, Ortik va boshqalarga oid aktiv xizmatlar bo'yicha. Bu jinoyat ishida yopiq auksion bilan bog'liq ma'lumotlar ham bor. Bilasizlar, yopiq auksionda o'tkazilishining o'ziga yarasha qonuniy tartiblari bor. Bu yerda ma'lumotlar yopiqligi bo'ladi. Qolaversa, yopiq auksionlar davlat strategik ahamiyatga ega bo'lgan obyektlar, xavfsizlikni ta'minlash bilan bog'liq obyektlarga oid ishlarda yopiq auksion o'tkaziladi. Demak, yopiqmi? Qolaversa, bu auksionga faqat avvaldan ma'lum bo'lgan belgilangan shaxslargina ishtirok etadi. Demak, bu yerda ma'lumotlarni muhofaza qilish masalasi ham bor. Shundan kelib chiqib, bu ish ham yopiq sud majlisida ko'rilishi belgilandi. Va nihoyat Bektemir tumanida ko'rilayotgan migratsiya ishi bilan bog'liq yana bir jinoyat ishi bor. Bu jinoyat ishi dastlabki mendagi ma'lumotlarga ko'ra, meni bilishimcha, katta jinoyat ishidan alohida ish yurituviga olingan 4 kishiga nisbatan qismi alohida olib tergov qilib keyin sudga chiqarilgan ish. Bu yerda to'g'ri 210 pora olish bor. Ayblovda 243 jinoiy daromadlardan olingan jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish bor va bundan tashqari harbiy mansabdorlikka oid jinoyat ham bor. Bilasizlar, bizda hamma davlatda ham, jumladan bizda ham harbiy sohaga oid ko'p narsalar, ma'lumotlar yopiq ma'lumot hisoblanadi va bu qonun bilan muhofaza qilinadi. Mana shu asoslardan kelib chiqib, uchala sud majlislar, uchala jinoyat ishi bo'yicha olib borilayotgan sud majlislari yopiq shaklda o'tkazilishi belgilandi. Qonun talabi shu. Bu talablarni asosli deb hisoblaysizmi? Mana hozir yuqorida bitta sanab o'tildi. Ya'ni Abdullayev ishida shaxsga doir va davlat sirlariga doir ma'lumotlar bo'lgan. Shu bir daqiqa, Dilshodaxon. Bu yerda davlat sirlari haqida gap ketayotgani yo'q. Qonun bilan muhofaza qilinadigan ma'lumotlar haqida gap ketyapti. Tushunarli, bu bo'yicha e'tiroz yo'q. O'sha Jinoyat protsessual kodeksi 19-moddasida sudlar nimaga yopiq bo'lishi kiritilgan, siz aytgan vajlar yozilgan. Ya'ni davlat manfaatlaridan kelib chiqqan. Asoslari.
Xo'p, ikkinchi masalada yopiq auksionlar masalasi, ya'ni strategik ahamiyatga ega obyektlar, unga doir kattaroq ma'lumotlar va uchinchisi harbiy mansabdorlikka oid ma'lumotlar bo'lgani uchun yopiq ko'rilyapti degan. Rahmat. Yuqorida Abdurahmon aka bir asosli e'tirozni bildirdilarda, ya'ni mana shu qismlarni yopiq ko'rib turib, qolgan qismlarni ochiq ko'rishni imkoni yo'qmi? Ya'ni bu yerda faqat davlat manfaati emas, xalqning manfaatlari ham ko'ndalang qo'yilyapti-da. Ya'ni o'zi davlatni manfaatini mohiyatida inson xalq turishi kerak bo'lsa, nimaga odamlardan uni yana ham yopiq ko'rilishi masalasi to'g'ri e'tirozlarni keltirib chiqarmayaptimi sizningcha? Bir qarashda to'g'riga o'xshaydi. Yana qaytaraman, bir qarashda to'g'riga o'xshaydi. Lekin degan joyi bor. Hech kimimiz, men ham, Abdurahmon aka ham, siz ham, singlim, jinoyat ish materiallari bilan tanishmasmiz. Qaysi qismini ochiq qilib, qaysi qismini yopiq qilish vaqtida biz bilmaymiz, tasavvurimiz ham yo'q. Faqat buni sud biladi. Sudyani o'zi biladi. Va sudya shunday xulosaga kelibdimi, u muhokama qilinmaydi. Yo'q, Tursunali aka, gap shunda-da, u hatto kun tartibiga ham chiqarilmaganda, bu masala muhokama ham qilinmagan hatto. Nega muhokama qilingan deb aytdimi gapim boshida. Bu bir. Endi ikkinchidan, xalq, davlat manfaatini deb gapiryapmiz, to'ppa-to'g'ri. Qayd etilgan jinoyat ishlari bor-ku, xalqni, davlatni manfaatlariga jiddiy zarar yetkazilganligi uchun ham bu jinoyat ishi qo'zg'atilyapti, tergov harakatlari olib borilyapti. Dastlabki tergov paytida qanchadan qancha mansabdorlar ehtiyot chorasi o'zgartirilib qamoqqa olinyapti. Qanday tushuntirsam bor. Jinoyat qachon tarkib beradi? Kimnidir huquqlari yo manfaatlariga zarar yetkazilgan holat bo'ladigan bo'lsa, ma'lum o'zini mezonlariga to'g'ri keladigan bo'lsa, ana shu yerda jinoyat hisoblanadi. Ana shu yerda jinoyat alomatlari bor. Bu jinoyatda ko'lami, undagi shaxslarda bu jinoyat ishtirokidagi darajasi nechog'ligi tergov yo'li bilan aniqlanadigan bo'lsa, ularda xatti-harakatlariga sud huquqiy baho beradi. Demak, davlat, jamiyat va boshqa fuqarolarda manfaatlariga jiddiy zarar yetkazganligi uchun ham jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergov harakatlari olib borilyapti. Endi hozir hammasiga huquqiy baho berish qoldi xolos. Sud huquqiy baho beradi va natijasi bo'yicha albatta ochiq axborot beriladi. Xo'p, mana shu jarayonni o'zi ham, masalan, sudni prinsiplaridan biri bo'lgan ochiqlik va shaffoflik prinsipiga qanchalik to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Ochiqlik, shaffoflik degani bor-ku, hamma narsa mana deb turib sudni eshigini ochib yuborish kerak emas. Yo'q, sudni eshigini shoshmang, fikr aytib quloq ursa, biz ochiqlik, shaffoflik deganda ko'pchilikda shunaqa tasavvurki, ularning nazarida sud karvonsaroyga o'xshab qolishi mumkin. Karvonsaroydek tasavvur qiladi. Yo'q, bunaqa emas. Qonun, sud jinoyatchimi, jabrlanuvchimi, fuqaroviy da'vogarmi, boshqami, ana shu ishda ishtirok etayotgan shaxslarda maqomidan qat'iy nazar ularda qonun bilan qo'riqlanadigan huquq va manfaatlari bor. Ularni ham muhofaza qilishga majbur sud. Shuning uchun ochiqlik, oshkoralik hammasi bor-ku. Nima? Qonun doirasida bo'lish kerak va undan tashqari singiljon, mana matbuot kotib sifatida kelib savollaringizga javob berishim o'zi shu sudlar faoliyatini ochiqlik va shaffoflikni ta'minlashga qaratilgan harakatlardan bittasi hisoblanadi. Biz endi bu harakatingizni juda ham qadrlaymiz. Umuman ma'noda emas, jinoyatlarni har biri faqat sudlanuvchi yoki davlat nuqtai nazaridan, ya'ni ikkinchi tomon jabrlanuvchini o'ziga ta'sir qilmaydi. Bu bevosita jamiyatni o'ziga ham bevosita ta'sir qiladigan xarakterdagi yo'nalish. Shu jihatdan ham buni muhokama qilishimiz kerak, ochiq sudlarni ochilishi masalasini ko'tarishimiz to'g'ri deb hisoblanadi-da. Shu jihatdan va bunga yana bitta huquqiy asos sifatida 2021-yilda prezidentni 62-47-sonli farmoni qabul qilingan. Aynan davlat xizmatchilarining kasbiy faoliyati bilan bog'liq huquq buzarliklarga oid sud majlislari televideniya va internet orqali jonli efirda yoritish belgilangandi. Hatto shu bandi ham bajarilmayapti-da. Ya'ni bu ochiqlik, shaffoflik prinsipiga teskari harakatlanish bo'lmaydimi sizningcha degan? Bu yerda aybsizlik kelinglar, vaziyatni siyosiylashtirmaydi-da. Yo'q, hech kim siyosiylashtirmayapti bu yerda. Siyosiyga qarab ketilyapti. Siyosiylashtirmasdan qonun doirasida gaplashaylik. Aybsizlik prezumpsiyasi degan tamoyil bor. Xalqaro darajada. Hech kim chiqib jurnalist uni aybdor ekan, jinoyatchi ekan demayapti-ku. Endi shu joyda shoshmaysiz-da. Endi aybsizlik prezumpsiyasini nima uchun aytyapman? Misollar bilan
tushuntirishga harakat qilaman. Masalan, Sanjikda ish ko'rildi. Bloger. Apellyatsiyada ko'rildi. Mansabdor emasda. Ya, eshiting. Gap mansab nimada emas, eshiting. Bitta misol tariqasida shu kecha kunduzdagi holat bo'lgani uchun shuni misol qilib keltiryapman. To hukm chiqarilguncha suddan avval ko'pchilik blogerlar hukm chiqarib bo'ldi. Hozir apellyatsiyada ko'rilyapti. Mana shu ahvol. Mana apellyatsiyada ko'rilayotgan paytda mana shu ish bo'yicha sudlanuvchining 5 nafar advokati bor edi. Hozir 8 tam kim bo'ldi? 5 ta advokatlardan bittasida apellyatsiya shikoyatini vaqtida topshirmagan ekan. U advokat apellyatsiya sudida aytayaptiki, men apellyatsiya shikoyatimni vaqtida topshirgandim vaqtida. Lekin sud nimagadir qabul qilmadi. Shuning uchun mana shu apellyatsiya shikoyatimni ish yuritiga qabul qilish, o'tkazilgan muddatni tiklash so'rab iltimosnoma bilan murojaat qilgandan keyin sud bu ko'rib chiqamiz dedi, 5 kunga, bir haftaga qoldirildi. O'rganildi shu narsa. Advokat hukm chiqqandan keyin 10 kundan keyin topshirish kerak-ku. Hukm chiqqandan keyin 50 kundan keyin hukm apellyatsiya muddati o'tgandan keyin 40 kundan keyin 40 kun o'tib keyin onlayn tarzda shikoyat topshirilgan ekan. Demak, advokat bu yerda haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumot aytgan. Buni aniqladik, boshqa qildik mayli. U bu yoqda qolsin. Endi sud majlisida ishtirok etgan jurnalistlar shunaqa yozyaptiki, sud nima uchun sudlanuvchini shikoyatini qabul qilmadi? Va hokazo ketdi bu yoqqa. Ey barakat topkur, agar uni apellyatsiya shikoyatlari qabul qilinmagan bo'lsa, nima uchun apellyatsiya sudi o'tkazilyapti? Qaysi asosda o'tkaziladi degan bir savol qo'yilayotgan yo'q. Yo bo'lmasam, sizlarning xodiminglar, meni yaxshi ko'radigan bir jurnalist ukamiz, ortik ishi bo'yicha, aktiv xizmatlari bo'yicha menga chiqdilar. Sud qachon bo'ladi va hokazo deb. Men aytdim, ukajon sud yopiq. Sudga borib shuni sudyadan eshitmoqchiman deyapti. Sudyadan eshitib nima qilasiz? Turibman, aytib turibman men desam, yo'q, sudyadan eshitishim kerak deyapti. Holbuki sudya hali yakunlanmagan ish bo'yicha na taraflar bilan, na jurnalistlar bilan gaplashish mumkin emas. Nafaqat ish yakunlanib bo'lguncha, hatto u hukm chiqargan hukmi qonuniy kuchga kirmaguncha ommaviy axborot vositalari bilan chiqish qilish, ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan suhbatlashishni qonunan taqiqlab qo'yilganda. Mana ikkita holat. Mana shunday talqin, mana shunday qarashlar bilan sud majlisida borgan jurnalistning materiali qanday bo'ladi? Avval albattaki avvaldan chiqarilgan hukm yo bo'lmasa sudga nisbatan qandaydir ijtimoiy bosim paydo bo'lish ehtimolini yuzaga keltiruvchi axborot bo'ladi va bundan tashqari eng yomoni sud men qonuniy, asosli va adolatli hukm chiqargani bilan to hukm chiqquncha bo'lgan tarqatilgan axborotlar, berilayotgan nimalar, har xil talqinlar bilan berilayotgan media materiallar odamlarni nima deydi, tasavvurini shakllantirib va shu hukmga nisbatan o'zi shubha paydo qilib bo'ladi. Ertaga buni ijtimoiy ahamiyati, ijtimoiy bosimni ham o'ylash kerak. Tasavvur qilinglar, 386 jild sudyani delani bitta sudya ko'ryapti. Tushunarli, menimcha yakunladingiz, Tursunali aka. Ko'p gapirib borganim uchun to'xtadim, mayli. Abdurahmon akam qimirlab turibdi. Abdurahmon akaga savol, Tursunali aka juda bir ideal kartinani aytib beryaptilar-da, ya'ni qaysi ma'noda sudlarning mustaqilligi, daxlsizligi ma'nosida ular uchinchi taraflar bilan gaplashsa, bu sud ichiga ta'sir qiladi va ungacha sud hukmi chiqquncha ham bo'lgan jarayon sudga ta'sir qilishi mumkin degan ma'noda. Lekin biz amaliyotda boshqacharoq kartinani kuzatmayapmizmi? Ya'ni bu ikki xil standartlarni yuzaga keltirmayaptimi Abdurahmon aka? Xalqimizda o'sha mental xususiyatlari bor-da, shuning uchun aytadiki, qozi pochcha deydi, siz deydi, nima deydi desangiz ham deydi, qonunga to'g'ri kelaveradi deydi. Xuddi shundayin bu haqli gap, bu bekorga chiqmagan, chunki bizda sud huquq tizimi avvaldan ham shunaqangi bir pachaq bo'lganimizda qo'pol aytganda. Endi agar Tursunali aka aytganday aybsizlik prezumpsiyasi, bunaqangi bir oliyjanob she'rlar hammaga ishlaganda men bu yerda o'tirmagan bo'lardim. Masalan, mana keling. Toshkent shahar sudida haligi Doktor Max degan ish bo'ldi. 68 nafar bolani halok qilgan. O'sha yerda ham davlat mulozimlari bor edi.
o'sha yerda ham davlat tenderlari bor edi. U yerda hech kim aybsizlik prezumpsiyasiga ham amal qilgani yo'q. Bo'ldi, olib kelinglar, ana u nima deydi, kameralarni olib kelinglar, kimda nima bo'lsa qo'yinglar, hatto nima deydi, kameralar qutilarigacha qo'yib qo'yishdi sudyaning oldiga. Chunki maqsad aniq edi. Topshiriq berilganida o'sha ishni ko'rsatilgan. Ya'ni bu o'sha sudlarda mustaqil emasligi darajasidagi bir ko'rsatadigan nima. Ikkinchi ish, mana Ichki ishlar vazirligi 4 ta DX xodimi bilan 5 ta jurnalist qamoqqa oldi. Hali qamoqqa olingan kunning o'zida kechirasiz, Ichki ishlar vazirligi hukm o'qib qo'ydi. Tergov sirlarini ham oshkor qilib tashadi, kimdan qancha pul olganini ham oshkor qilib tashadi, boshqa ham qildi. Yo, uyushtirilgan jinoiy guruh deb, uyushtirilgan jinoiy guruh deb, boshqa deb. Endi yaxshi ham hozir shu organlar gaplariga xalq ishonmaydi uncha. Shu ma'noda men endi agar Tursunoy aka, agar hammaga birday bo'lganda bu qonunlar, standartlar, men buni olqishlagan bo'lardim va bunaqa achchiqroq gapirmasdim. Shuning uchun keling endi vakili bo'lganingiz uchun, bu yerga kelib qolganingiz uchun, chekingizga shu tushganingiz uchun aytaman, siz sudlaringiz hali shu paytgacha bir narsani qoyillatib qo'yib, yo bo'lmasa inson huquqlarini ta'minlagan yoki haligi qilgan joyi yo'q. Bu albatta mening subyektiv fikrim. Endi agar haqiqatdan ham masalan siz aytayotgandek bir qonun bilan qo'riqlanadigan sirlar bo'lsa, boshqalar bo'lsa, endi buni muhofaza qilyapti hukumat deb aytolmayman. Chunki hozir tergov organlarini materiallari odamlar qo'llarida aylanib yuribdi. O'tgan kuni hatto juda yuqori bir tergov organlarining bittasiga kirib, sizlarni dedi bir kunda olayotgan guvohlik xatlaring, ko'rsatmalaring, tergov materiallaring bizga chet eldan kelyapti. Shunda axborot maydon teshilyapti-da. Nima deysiz endi bunga? Mana masalan bitta misol aytaman. Bir Parkentda bir odamni she'r g'ajib qo'ydi. Tergov materiali bo'lish kerak bo'lgan, sud materiali bo'lish kerak bo'lgan haligi tasvirlar butun tarmoqlarga tarqab ketdi. Bunaqangi holatlarni juda ham ko'plab keltirish mumkin. Shuning uchun bu yerda kema qoidasi bo'lishi kerak. Kemada shunaqangi narsa bor. Yo bir kishi, yo hamma uchun degan narsa bor. Shuning uchun bu yerda ikki xil standartlikka yo'l qo'yiladigan bo'lsa, ikki xil standart masalan aytaylik, bugun biz Bekmurodov ishini misol bu yerda haligi bor, shuning uchun buni qilishimiz kerak deb bunga alik beradigan bo'lsa, xalq ichidan hech qachon olqish olmaymiz. Shu ma'noda standartlar bir xil bo'lishi kerak, hammaga ishlash kerak va aybsizlik prezumpsiyasi agar bo'lsa, men endi bunga ishonmayman borligiga, bo'lsa hammaga teng ishlash kerak. U blogerga ham teng ishlash kerak, hukumat vakiliga ham teng ishlash kerak. U korrupsion jinoyatda ayblanadimi, u maishiy jinoyatda ayblanadimi, ana boringki bir haligi boshqa bir jinoyatlarda ayblanadimi, unga hammasiga teng ishlash kerak bo'lgan standartlar bo'lishi kerak. Mana gap mana shunda ketyapti. Chunki biz uzoq yillardan beri sud huquq tizimini kuzatib kelyapmiz, hali bir maromga tushalgani yo'q. 21-yili urra-urrachilik yili bo'ldi. 18-yillar, 19-yillar sudlarni ochaylik dedi. Butun haligi shaxsiy ma'lumot haqida hech kim o'sha paytda o'ylagan yo'q. Butun qarorlar hammasini saytlarga yuklab tashladi. Bizni katta haligi personal nimalarimiz, ma'lumotlarimiz chet ellarga chiqib ketdi, boshqa bo'ldi. Keyin nimasini topolmay qoldi bular. O'zini topolmay qolib, ana keyin bekit, keyin yana och. Mana shunaqangi bir muqim bir tizim ishlamaganligi uchun shunaqangi holatlar bo'ldi. Tursunoy aka, achchiq bo'lsa ham aytaman. Mana o'zingiz matbuotdan yaxshi xabaringiz bor, chunki mendan ko'proq matbuotni kuzatib turasiz. Xizmat vazifangiz nuqtai nazaridan mana ko'ryapsiz. Hatto o'lgan odamlarni tergov qilib yuborish, o'lgan odamlarni sudda so'roq qilib yuborish holatlari bo'lyapti. Men o'zim ham bir necha marta shuni guvohi bo'ldim. Chet elga komandirovka yurgan advokatlar gapirib boryapti, sud nimalarda turibdi-da. Shuning uchun men doim mana o'tgan safargi sud muhokamalarida ham siz bilan u paytda endi boshqa saytda ishlardingiz. Muhokamalarda aytdik, "Voy baraka topinglar, sen sudni ochiq oshkora qil, bu seni ham muhofaza qiladi." Ya'ni sudni o'zini ham muhofaza qiladi, ochiqlik. Chunki shunaqangi holatlar jamoatchilikning ishonchi masalasi. Yo'q, ishonchdan tashqari ana qo'y, mana Qozog'iston, Qirg'iziston kamera qo'yib qo'yadigan bo'ldi. O'sha kamera yozsin va uni deloga tikib qo'ymayli, bizga berasanmi, bermaysanmi, u ikkinchi ishing, jurnalistlarga tarqatasanmi, xalqqa oshkor qilasanmi, qilmaysanmi. Mayli, undan tashqari mana shunday qilib qo'yib qo'ysang, bu o'zingga foyda degan narsalar bo'ldi. Chunki Xorazmda bo'ldi, ko'rdingiz, haligi 3 yil oldin, 10 yil oldin o'lib ketganlarni ham sudlarda so'roq qo'yverdi. Endi buni to'g'ri tushunish kerak. Ya'ni soxta haligi bayonnomalar qilish bo'ldi, boshqa. Endi mana hozir sud tizimi, yani bir marta o'zi maqola ham yozganman, Oliy sud kuchlimi, uchastkoviy kuchlimi deb. Haqiqatan uchastkoviy kuchli deganman, chunki uchastkoviy planshetida bunda bossangiz kim o'ynashi hamma ma'lumotlar chiqib keladi. Yo'q, lekin bu hali biz sudlov tizimimiz kim tirik, kim o'likligiga hali berilayotgani yo'q.
shaxsini aniqlashga doir imkoniyatlar juda kam. Shuning uchun biz sudni yaxshi ko'ramiz, sud mustaqil bo'lishi kerak, sud bizni ishonchimiz bo'lishi kerak. Shuning uchun jon kuydiramiz va standartlarni ham siz endi juda chiroyli narsalar gapirdingiz. Haligi qonun bilan qo'riqlash boshqa dedingiz. U agar qonun bilan qo'riqlanadigan bo'lsa, hammaniga qo'riqlanish kerak. Nimaga haligi xuddi boyagi Maysarani ishidagi o'xshab bu nima desa ham shariatga to'g'ri kelaveradi deganday bo'lish kerak emasda. Shuning uchun standartlarga mos bo'lish kerak. Kelinglarda bir narsa. Endi hozir Abdurahmon aka bitta qizil chiziqlarni belgilab olaylik-da. Suhbat yaxshi ketyapti. Ochiq nordon bo'lgani bilan lekin samimiy gapiryapmiz. Samimiyatga shubhamiz bo'lmasa kerak. Endi aybsizlik prezumpsiyasi deyapsiz, boshqa qilyapsiz. U buni tamoyilga zid ravishda ma'lumotlarni kim sizdiryapti? Tergov organimi yo sudmi degan savol tug'ilyapti. Hozir aytgan narsangiz ko'proq sudga taalluqli emas-da. Keling endi yo'l qurib barobar yondirmaylik hozir bu yerda. To'g'ri. Ochiqlik masalasi muhim. O'tkazilayotgan sud huquq islohotlarida ham tizimda ochiqlik, shaffoflikni ta'minlash ustuvor ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun ham har bitta viloyat va unga tenglashtirilgan sudlarda matbuot xizmatlari ochilgan. Oldin bitta Oliy sudda o'zida edi. Hozir hamma viloyatlarda matbuot xizmatlari bor. To'g'ri, faoliyatimiz ideal deya olmaymiz matbuot xizmatlarini. Lekin juda ikki bahoga ham loyiq bo'lmasa kerak. Agarda ikki kishi bo'lganimizda edi, shartli ravishda. Bu yerga o'tirib, sizlar bilan gaplashib, nordon gaplardi bor-ku, ichimizda o'tayotganini o'zimiz bilamiz-ku, tashimizda kulib, hazm qilish yoki ruscha aytganda живой mishен bo'lish hech kimga ham havas emas-da, lekin chekimizga tushibdi mayli. Endi standart boshqa masalalarga kelsak. Tizimda sud huquq islohotlari mana shu 17-yildan keyin jiddiy ravishda boshlandi. Mana oradan salkam 10 yilga vaqt o'tyapti. Mana Abdurahmon aka siz ham tajribali jurnalist, faolsiz. Taqqoslikda bilinadi-ku ko'p o'zgarishlar. O'zgarish bormi? Albatta bor. Davlatimiz rahbari bundan 9 yil avval bitta juda achchiq gap gapirdilar. Shunda dedilarki, kerak bo'lsa stalbalar ham qamalgan degan gap mashhur bo'lib ketgan. Hammamiz eslaymiz. Xo'p, shu stalbalar kimi qo'li bilan qamalgan? Sud qo'li bilanmi? Sudya qo'li bilan qamalganda shu stalbalar hamda. Mana shuni o'zi ana shu paytdagi sudni mustaqilligi, sudyalar daxlsizligining ahvoli qandayligini bir ko'rsatib turibdi. Hozir ham mana shu tasavvurlar, mana shu tasavvurda qotib qolgan narsalar bor-ku. To'g'ri, bir kun, 2 kun, 1-2 yilda ketmas. Lekin sekin-sekin tozalanib boshqalib kelinyapti. Kamchilik yo'q emas. Men ideal sifatida taqdim yo tamsil qilinayotganim yo'q. Lekin shunga yarasha harakat ham bo'lyapti. Mana bitta misol. Mana kechirasiz, o'z bilan bog'liq ish. Ma'muriy huquqbuzarlikka oid. Sud oqladimi? Shundan keyin ham ishonmaydigan bo'lsangiz, endi bilmani ishontirish uchun nima qilish kerak? Bitta masala ham bor-da, muhokama qilish kerak bo'lgan. Mayli, shu masalani tugatib olaylik. Biz endi azbaroyi haligi yaxshi bo'lishni istaganimiz uchun achchiqroq gapiramiz. O'sha xalifa Umar xalifa hazratlari o'sha o'zlarini tanqid qilgan odamlarga nimalar berishar ekanda. Biz endi sovg'a olamiz degan niyatimiz yo'q. O'zi inom, hadiyalar berar ekan, chunki anigini ko'rsatib tur. Endi buni zamonaviy shakllari juda ham ko'p. Ya'ni o'sha Thomas Jeffersonning ham bitta gapi bor. Aytadiki, gazetalar bo'lsinmi yoki nima davlat bo'lsinmi desa, men gazetalarni tanlagandim deydi. Ya'ni jamiyatni tanqid qilib turadigan jamoat faollari, deyib turadigan nimalar bo'lishi kerak. Endi bu yerda samimiyat bilan sizga aytaman, haqiqatan o'zgarishlarni tan olamiz. Haqiqatan bor ayrim o'zgarishlar. Mayli endi stalbani qamash darajasidagi bir haligi narsalar ideallashib ketmagan bo'lsa ham har holda bor, endi uni ko'ryapmiz. Lekin siz o'zingizni qiyoslaydigan obyektingizni ham tushunishingiz kerak-da, birinchidan. Masalan, siz 20-asrdagi, 19-asrdagi narsaga qiyoslamaysiz-ku. Misol, masalan, kecha otaravada yurdik, mana bugun mana bunda yurdik demaysiz-ku, chunki zamon ilgarilab ketyapti. 21-asrdamiz hozir. Biz o'zi men ko'p aytaman. Masalan, o'zi biz nimaga sud, prokuratura, boshqa davlat tashkil qilganmiz. Masalan, Dilshoda siz, men bu janoblarni boqamiz, oilalarini boqamiz, boshqa qilamiz. Shusiz ham qilsak bo'lardi-yu. Mana o'tgan suhbatda ham aytganman. Shusiz ham mana g'orlarda o'ynab, kulib, o'sha paytlarda ham ozodbeklarga qo'shiq ayttirib, kiyiklarni ovlab kelib yashasak bo'lardi-yu, hech kimga pul to'lamasdan.
Bizni maqsadimiz pul to'layapmizmi davlatga? Biz maqsadimiz davlatchilikni yaratdikmi, soliqlarimizdan nima qildikmi? Biz nafaqat bugun sud huquq sohasini, balki prokuraturani ham boshqani ham taftish qilishga haqqimiz bor. Ya'ni shu darajaga biz yetishib kelishimiz kerak. Shunda davlatchilikni o'zaro tiyib turadigan tamoyillar shakllanadi degan narsa bor xolos. Shuning uchun men avvalo rahmat aytaman sizga, chunki haqiqatdan hamma matbuot kotibi ham hozir yurak betlab kelmayapti bunaqangi suhbatlarga va kelsa foydali bo'ladi menimcha. Tursunali aka, menimcha boshida bekorga eslatib o'tmaganman. Hech kimni obro'sizlantirish emas maqsadimiz yoki kimnidir burchakka taqab qiyin savollar berib qiynash emas. Asosiy maqsadimiz fundamental birinchi vazifamizni bajarish. Ya'ni biz momo deb hisoblayapmizmi, e'tirozlar bo'lyaptimi, uni muhokama qilish kerak. Buni ustiga ma'lumotlar defitsit bo'lgan vaqtlarga ham kirib borayotganga o'xshaymiz. Ya'ni ko'p matbuot xizmatlari ochiq emas, mavhumlik ichida qolgan odamlar mavhumlikda bo'lgan vaqtda istalgan versiyani o'tkazish mumkin xayoldan. Ya'ni shubhalar ko'payib boraveradi shu nuqtai nazardan. Va suhbatni siyosiylashtirmaslikni iltimos qildingiz, lekin o'zingiz siyosiylashtirib ketdingiz-da. Ya'ni 2017-yillarni esladingiz. Bunga hech kimni e'tirozi yo'q. Biz ham masalan hozir bu yerda suhbatni ham o'tkazmayotgan bo'lardik, agar o'sha paytdagi islohot bo'lmaganda. Lekin agar shu nuqtai nazardan aytadigan bo'lsak, yuqoridagi 62-47 sonli farmonni nimaga ijrosi bajarilmayapti degan savol ham baribir qiynaydi-da. Ya'ni bu qanchalik o'zi xalqaro standartlarga mos kelyapti, o'zi qonunchilikka mos kelmayotgani yoki amaliyotdagi holatlarni biz kuzatib kelyapmiz shu vaqtgacha. Bunda siz ham ichidasiz, buni o'zingiz ham tan olyapsiz. Ya'ni kamchiliklari bor, ideal emas. Lekin xalqaro standartlar nuqtai nazaridan qanchalik to'g'ri ishlanyapti degan fikrdasiz hozir. Qanday baholaysiz? Mana ikkichi emasmiz dedingiz. Yo'q, ikkichi emasmiz. Nechisilar? Endi 5 qo'yasizlarmi, 4 mi? Albatta sizlarni baho berasizlar bunga. Chunki jamoatchilik faol vakili sifatida, jamiyat ko'zgusi sifatida bu jurnalistlar, omma axborot vositalari bular sizlar baho berasizlar. Endi xalqaro me'yorlarda aytyapsiz-da. Ochiqlik deganda, sudlar ochiq deganda xalqaro me'yorlar bo'yicha biz ancha bahslar bor. Masalan, soha vakillari aytadiki, masalan, rivojlangan mamlakatlarda jurnalistlar ichkariga kira olmaydi, suratga ola olmaydi, faqat tashqarida. Sobiq prezidentlarni sudi ochiq ko'rilyapti dunyoda. Qaysi davlat bilan taqqoslashga bog'liq-da. Qozog'istonni misol qilaylik, mayli, xo'p. Qozog'istonda tushunmadim. Shov-shuvlik deb vazirda ish ko'rildi. Sobiq amaldor va hokazo. Endi ularda o'zlarini, boshqalarini hammasini o'zining me'yori bordir, boshqasi bordir. Qonunchilik balki shuni taqozo qilar. Chunki xalqaro me'yorlar muhim, lekin ko'proq qaysi davlat har qaysi davlat qonunlari o'zining milliy mentaliteti va qadriyatlarini unutmagan holda qabul qilinadi bu qonunlar. Ijtimoiy normalarni. Albatta, shuning uchun bitta narsa, bizda nima desa bo'ladi? Hammamiz hamma narsani o'zimizni qarashimiz bilan o'lchaymizda. Hamma narsani o'zining ham qarashi bor. Endi ochiqlik, ochiqlikda bu huquqiy asoslar haqida savolingiz mazmunini shunday tushundim. 2020-yil sud muhokamalari oshkoraligi va sudlar faoliyatiga oid axborot ta'minlash huquqiga oid nomini to'la keltira olmagan bo'lsam ham, shunaqa mazmunda nom bilan Oliy sud plenumi qarori chiqqan. 20-yil dekabrda? 20-yil fevralda. Fevralda. 2-sonlik Oliy sud plenumi qarori qabul qildi. Mana shu huquqiy hujjatda sud jarayonlarini yoritish, sudlar faoliyatiga oid axborotlarni berishda huquqiy tartiblari ancha belgilangan. Endi oradan mana 7 yil vaqt o'tdi. O'tgan vaqt ichida mana matbuotimiz, omma axborot vositalari, ayniqsa internet jurnalistikasi, media olami ancha rivojlandi 7 yilga qaraganda. Yangi munosabatlar, yangi bir huquqiy jumbolar ham yuzaga kelayotgan, uni ham inkor etib bo'lmaydi. Shulardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, mana shu huquqiy hujjatlarga ma'lum bir o'zgartirish va to'ldirish ehtiyoji ham yuzaga kelayotganga o'xshayapti. Masalan, jurnalist tekshiruvi degan jurnalistni o'ziga xos huquqi bor. Qonunda jurnalistlik faoliyatni himoya qilish to'g'risida qonunda shunday jurnalist tekshiruvi deyilgan. Jurnalist
surishtiruv ham deyiladi istilohda, qonunda tekshiruv ekan. Shuning uchun ham Shohrux Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi boshqa gaplari ham ko'p muhokama bo'ldi, mayli gap bunda emas. Demak, jurnalist bu xos huquqi. Jurnalistgagina xos huquq. Jurnalist mana shu huquqini amalga oshirish jarayonida har xil hujjatlar bilan tanishishga to'g'ri keladi. Jumladan sud hujjatlari bo'yicha. Lekin jurnalist hozir sudga boradigan bo'lsa, men shunaqa jurnalist tekshiruv o'tkazayotgandim, falon paytda menga hujjatlar kerak, yo'q, tanishim kerak deydigan bo'lsa, muammoga duch keladi. Muammoni huquqiy yechim topish qiyin bo'lyapti masalanda. Demak, shu va shunga o'xshash holatlar mana shu Oliy sud plenumi darajasidami yo bo'lmasam jurnalistni himoya qilish to'g'risida qonun darajasidami yo ommaviy axborot vositalari to'g'risida qonunami qaysidir darajada bir huquqiy yechimini, huquqiy tartibini topish kerak. Biz shunga mana senga hujjat deb bera olmayapmiz ham. Hozir yo'q ham deb bera olmayapmiz. Shuning uchun jumboq bor bu yerda, huquqiy jumboq. Shu va shunga o'xshash narsalar yechilishi kerak. Qaysidir qonun shaklida, qaysidir yo me'yoriy hujjat darajasida. Va shunga o'xshash holatlar bor. Bitta misol aytdim. Bular hammasi oxir-oqibat sudlar faoliyatini ochiqlik prinsipiga xizmat qiladi bu narsalar. Ya'ni qonunchilikda ko'rasiz muammoni. Huquqiy yechimda ko'ryapman-da. Ba'zi huquqiy jumbolar ham keltirib chiqaryapti. Qilishni bilmay qolamiz bu yerda. Delan beraylik deb masalan, yopiq majlislarda, yopiq sud e'lon qilingandan keyin alohida qismlarni alohida yopib ko'riladi, qolganlarini ochib ko'ramiz deb band kiritsa ham bo'lar balki. Nima deysiz? Uni mayli ekspertlar ko'rib chiqsin, mayli u narsani. Men umumiy sal mezonni balandroq olib aytyapman-da hozir. Keyin ochiq sud majlislari yoritish masalasi. Biz aytamizki, masalan, shu sohada hozir ko'p bir tajribadan kelib chiqib aytamanki, ochiq sud majlisi ketyaptimi, hali yakuniga yetmayaptimi, siz jurnalist ishtirok etyaptimi? Mayli yoritishlar mumkin. Faqat axborot xarakterida bo'lib, sudga ta'sir o'tkazish ehtimolini yuzaga keltirib qo'ymasa bo'ldi. Mana shu yerdagi chiziqlar qaytdi. Qaysi chiziqdan o'tsa, bu shunday holatlar keltirib chiqarib qo'yishi mumkin degan bir savollar ham bor-da. Bu yerda ko'proq albatta qanaqadir huquqiy me'yorlar ham kerak bo'lishi mumkin. Me'yorlarga ehtiyoj ham yuzaga kelish ehtiyoj bordir balki, lekin ko'proq bu yerda jurnalistning mahoratiga ham bog'liqda. Mana Shuhratjon Latipov sizlar ishlaydi. 3-4 kun oldin telefonlashdik. O'zbek neftiga sobiq amaldorlar ishida ishtirok etayotgan ekan. Aytdilarki, sud majlisi ochiq, bemalol ishtirok etib, kuzatuvchi sifatida ishtirok etishi, qaydlar qilib borishi, agar imkoniyati bo'lsa stenogramma yuritishlar mumkinligini tushuntirdilar dedi. Lekin yozishni taqiqladilar dedi. Ya'ni diktafon kameraga demoqchisiz. Audio video yozuv. Nima? Video, audio, foto olishdi. Ruxsat bermadi. Bundan tashqari advokatlarni ham jarayonni audio zapis qilib olaylik degan iltimosnomani ham ularga ham rad etildi. Lekin bu ukamiz aytayaptilarki, hamkasb ukamiz jarayonni yoritishni taqiqladilar deyapti. Yo'q, bo'lishi mumkin emas deyapman men. Jurnalist ochiq sud majlisida o'tirar ekan, u qayd qilib kuzatib, u jarayonni yoritmasa nima qiladi bu yerda? Bitta e'tiroz bor-da, mana Tursun aka, shu joyida aytib ketay, mana jurnalist sifatida. Oxirigacha gapirib olay. Mana gapiring. Mana chalg'itdingiz. Gapiring. Xo'p, bu yerda yo'q. Jurnalist ochiq sud majlisida ishtirok etyaptimi? Uni yoritishga monelik yo'q. Faqat axborot xarakterida berish, Shuhratjon dedim. Shunda sal tortishdik. Bunday qilib yozsamchi, bunday qilib yozsamchi. Bir yozganimni balki ko'rsatarman dedi. Yo'q, bunday qilib yozing, bunday qilib deydigan bo'lsam, senzura bo'lib qoladi. Axborot xarakteridagi material bering, e'tiroz yo'q. Bu yerda jurnalistga mahorati ham kerak-da. Qanaqa narsalar, qanday materiallar u axborot xarakterida bo'ladi. Siq ham kuymaydi, kavob ham kuymaydi deb. Ochiq sud majlislarida ishtirok etgan jurnalistlarni ko'ryapmiz. Yo siqni kuydirib yuboradi, yo kavob kuydirib yuboryapti-da ba'zi paytda. Bu yerda nafaqat huquqiy bo'shliqlarni to'ldirish ehtiyoji, bu yerda jurnalistning mahorati ham bor bu yerda. Ana shu ikkita omil uyg'un kelsagina
bu yerda bir tortishmasdan, boshqa qilmasdan, boshqa mavzularda ehtimol maza qilib gaplashib o'tirgan bo'lardik. Bir nuqtasiga agar ruxsat bersangiz Marhamat savol edim. bermoqchi edim Tursunali aka. Ya'ni sudlar shunaqa jarayonki, u necha soat davom etishini biz ham bilmaymiz. Bu kunlab davom etishi mumkin, tanaffuslar bilan oylar yoki yillar sarflanishi mumkin va bir kunning o'zida u kamida 1 soatga ham cho'zilishi mumkin, kamida deylik. Jabrlanuvchilar soniga qarab yoki o'sha ishni jildlariga qarab siz aytgandek. Va mana shu jarayonda sud ochiq ko'rilayotgan bo'lsa, qanday qilib audio, video fiksatsiyasiz to'g'ri ma'lumotni yetkazish mumkin degan savol bor-da. Ya'ni u yerda har xil ma'lumotlar yangraydi. Inson o'laroq uni jurnalist qayta qilib borishga ulguradi deb hisoblaydimi rasmiylar? Mana shu yerda savol bor-da. To'g'ri ma'lumot yetkazish uchun bizda to'liq ma'lumot bo'lishi kerak. To'liq ma'lumot bo'lgan holatda biz to'g'ri ma'lumotni yetkazishimiz mumkin-da. Mana shu yerda masala bor. Bu yerda masala agar muammo sifatida ko'riladigan bo'lsa, bu muammo sudda emas, jurnalistning mahoratida. Siz masalan jurnalist sifatida sudni yoritsangiz, ulgurasizmi? Men yoritganman. Odamsiz-ku, hammamiz insonmiz, menimcha mashina emas, robot emas. Men 25 yillik Paradoks-da. 25 yillik jurnalistik tajribaga egaman. Shuncha vaqt faqat sud-huquq masalalari bo'yicha yoritib kelingan. Ko'p tanqid yozardim gapni ochig'i. Ko'p sud majlislarida ishtirok etishga to'g'ri keladi. Bizda nima bor? Endi baribir xato qilgan paytimiz ham bo'lgan. Kamchiliklar yo'l qo'ygan paytimiz bo'lgan. Lekin o'z vaqtida mana shular orqali tajriba ham orttirilganda. Mana bitta narsa. Agar birorta jurnalist hozirgi paytda noto'g'ri yozib boshqa qiladigan bo'lsa, ko'pgina organlarda, hatto yashirmayman, ayrim sud tizimidagi hamma emas, ayrimlar tezda noto'g'ri yozibdi, javobgarlik masalasini ko'rish kerak deydi. Yo'q. Jurnalistda xato qilish huquqi bor. Xato qilish huquqi bor. Demak, u sal noto'g'ri yozibdimi? Tezda javobgarlik masalasini ko'rmasdan ana shunga bayonot yoki munosabat orqali oydinlik kiritib qo'yish yoki raddiya berib qo'yilsa kifoya. Shungacha borish shartmi, Tursunali aka? Yo'q, hozir men tarafini olish nuqtai nazaridan emas, umuman u sudlarni xalqaro darajada ham, mahalliy darajada ham, milliy qonunchilik hujjatlari bo'yicha ham o'zlarining tartiblari bor. Siz aytayotganday, agar modomiki jurnalistlar o'zini nima deydi, olib borib kamerasi bo'ladimi yo audio fiksatsiya nimalari bo'ladimi, qo'yishga erkinlik bo'ladigan bo'lsa, bunday paytlarda sud mustaqilligi shubha ostida qoladi. Chunki sud mustaqilligi har xil ijtimoiy, siyosiy hamma bosimlardan alohida turish kerak. Endi men shu sohani tushunganim va ham jurnalist bo'lganligim uchun aytayapman. Mana masalan bu yerda oltin o'rtaliq topish masalasi biroz qiyin. Chunki jurnalistlar hech kim audio videoni nashr qilmaydi-da, undan foydalanishi mumkin. Yo'q, foydalanish ehtimoli paydo bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan men Amerika yoki Yevropa sudlarida qatnashganman. Osiyo mamlakatlari sudlarida ham boshqa joylarda ham qatnashganman. Huquqiy terminlar qanchalik murakkabligini o'zingiz tushunasiz-ku. Ozodlikdan mahrum qilish, cheklash, ikkalasi ikki narsaligini o'sha yerda xato ketsa ham. Yo'q, bu yerda o'sha bu kishi aytayotgani kabi sud jurnalistikasi degan narsa bor, sud ixtisoslashuv bor. Shu nuqtai nazardan uni o'sha hamma ham yozolmaydi. Mana masalan butun CNN hamma xodimlar sud haqida yozmaydi yoki BBCni barcha nimalari bironta bir haligi iqtisodiy jarayonlar haqida yozmaydi. Ya'ni ixtisoslashgan jurnalistikaning ixtisoslashuvi ham bo'ladi. Gap bu yerda unaqa emas. Bu narsalarni vaqti kelib hal qilishimiz mumkin. Gap bu yerda o'sha fundamental darajadagi muammolar haqida ketyapti. Ya'ni mana masalan Oliy sudda o'zi qonunchilikni poymol qilib turgan bo'lsa, buni hamma ko'rib turgan bo'lsa, bu juda yomon. Masalan bitta mana hozir 4 ta sudya qamalgan, javobgarlikka tortilgan, aynan bu kishi matbuot xizmatida ishlayotgan shahar sudining nimalari, bularni sudi qonun bo'yicha sudlar to'g'risidagi qonunda aniq-tiniq yozib qo'yibdi, Oliy sudda ko'rilishi kerak. Lekin nimagadir ular o'sha qanaqadir qaror chiqarib, uni Toshkent viloyatiga sudiga berdi. Bu birinchidan, ikkinchidan o'sha sudlanuvchilarning o'rtasida aytaylik malaka hay'atining raisi bo'lgan, shahar sudining raisining o'rinbosari bo'lgan odam bor. Endi uni qanday qilib o'zidan mavqesi bir daraja past bo'lgan, masalan, sudyaga topshirish mumkin. Bunaqangi narsalar juda yomon. Mana bunaqangi narsalar, bunaqangi misollar juda yomon.
biz masalan aytaylik ertaga haligi savod masalasini boshqa masalalarni bunda qilib to'g'irlashimiz mumkin. Lekin o'sha haligi nima deydi, yuqori darajadagi shubhali masalalar, yuqori darajadagi korrupsion yo elitar korrupsiyani tuzatish juda qiyin, chunki agar uni hamma ko'rib turibdi, hamma masalan yuridik ma'lumoti bor odam uni hammasini ko'rib turibdi. Agar masalan Oliy sud yoki boshqa bir mo'tabar idoralar, prezident administratsiyasi, boshqa ichki ishlar vazirligi, bosh prokuratura agar bunaqangi nimalar bilan namuna bo'ladigan bo'lsa, qonun buzilishlari bilan tagini tozalay olmaysiz uni. Ya'ni quyi tizimlarni nima qilolmaysiz. yetarlicha yopish masalasi. Shuning uchun men endi gapingiz ahamiyatini pasaytirmoqchi emasman. Bu juda muhim, lekin biz birinchi o'sha kattaroq masalalarga e'tibor berishimiz kerak. Xo'p, mana shu joyida nima uchun gapingizni bo'lsam maylim singlim. O'rnida izoh keltirib qo'yaylik. Abdurahmon aka bir tushunaylik-da. Hozir sudyalar, barcha sudyalar maqom bo'yicha ham, vakolat bo'yicha ham bir xil. Bu tuman sudi raisidan to Oliy sud raisigacha-da, tuman sud sudyasidan Oliy sud raisigacha bir xil maqom. Shuning uchun hali qandaydir darajada sudyani huquqiy darajasini boshqasini past baland deyish bu mening noto'g'ri bo'ladi. Ikkinchidan mana sobiq sudyalarning ishini aytyapsiz. To'g'ri, sudlar to'g'risida qonunda bitta normasini aytyapsiz. To'g'ridan to'g'ri Oliy sud sudloviga tegishli deb, lekin Oliy sudning raisida bitta muayyan ishlarda bitta sudlovdan olib boshqa sudlovga berish vakolati ham bor-da. Endi o'sha vakolat siz aytayotgan tenglik darajasiga paradokslik, ziddiyatlik. Shuning uchun bu yerda mana masalan biz kecha ham bitta bir olimlar bilan nimalar bilan ko'p suhbat bo'ldi huquqiy masalalarda. O'zi sudlarga raislar kerakmi? Sudyalar teng bo'lsa, modomiki mana hozir doklad tizimi haqida gap ketib qoldi. Men aynan o'sha sudyalarni ishidagi, aynan sizni idorangizdagi ishni ko'rdim. U yerda guvohlar, jabrlanuvchilar, boshqalarni ayblanuvchilarni ko'rsatmalarida dokladniy tizim shundoq o'zi bo'y ko'rsatib turibdi, borligi, raisdan so'ralishi, boshqasi. Shuning uchun bu gaplaringiz o'zingizni amaliyotingizga zid kelib qolishi mumkin. Shuning uchun maslahat beraman. Buni alik qilmaganingiz yaxshi. Bu bir. Bilmasdan gapirmang. Yo'q. Bilmay gapirmang. Ikkinchidan u qonunlarda aniq ko'rsatilgan shu masala bo'yicha ishonchim komil va hozir biz endi bu bo'yicha Konstitutsiyaviy sudga ham hozir murojaat tayyorlayapmiz va mana o'sha sudyalar hatto Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ham murojaat qilishda noqonuniy hibsga olishlar bo'yicha bu narsalar hammasi bo'ladi. Ya'ni men demoqchi bo'lganimki, o'sha muammoni tan olishdan boshlanadi uni yechish. Ya'ni u muammoni tan olish, ya'ni unga tashxis qo'yish bu muammoning yechilishining yarmi 50%. Ya'ni siz agar biz urra edik, biz o'tgan asrda Stalbani qamovdiga endi qamamayapmiz, Stalbalar tugab qoldi deb yurgan bo'lsangiz, bu juda yomon bu. Masalan, yo'q, hozir ham shu muammo bor. Hozir ham masalan qaysidir darajada shaklga ko'chdik. Men doim intervyularda bitta narsani misol keltiraman. Meditsina qanchalik rivojlanib borsa, kasalliklar turishuncha qilib boradi. Bu degani meditsinani rivojlanmayotganligini bildirmaydi. Ya'ni bu masalan haqiqatan ko'rib turibmiz, e'tirof etyapmiz. O'tgan zamonlarga solishtirib bo'lmaydi. Nima biz hozir endi 13-asrga solishtirishimiz kerakmi? Yo bo'lmasa undan oldingi nima? Yo misol uchun ketmang endi. Chuqur ketmang. Hech kim kechirasiz, gapingizni bo'ldim. Hech kim o'tgan asr boshqasi bilan solishtirilayotgan yo'q. Solishtirilayotgan bo'lsa 17-yil bilan 15-yilda yo bo'lmasa 18-yil ya'ni unga solishtirmaylik deyapman-da endi. Unga solishtirmaylik. Taqqosli ko'rinadi hamma narsa. Bu bir. Ikkinchidan hech kim bu yerda muammodan boshqadan ko'z yumayotgan yo'q, boshqa qilinayotgan yo'q. Mana men albatta butun tizim uchun javob bera olmayman. Toshkent shahar misolida aytadigan bo'lsak, chiqayotgan negativlar boshqalar asosli bo'ladigan bo'lsa tan olinyapti. Xizmat tekshiruvlar tayyorlab boshqa qilinyapti. Yo'q, ko'ryapmiz, ishingizni ko'ryapmiz. Shuning uchun. Endi xo'p, bitta narsa. Nima? Dilshodaxon. Bitta jinoyat ishi. Va o'rtada sudya turibdi, bu yoqda prokuror, bu yoqda advokat deyiladi. Bitta jinoyat ishi bo'yicha agar ayblov xulosani ko'rsangiz, o'qiydigan bo'lsangiz, labi uchi toshib ketadi. Agar advokatning himoya nutqini o'qiydigan bo'lsangiz, ayblanuvchi qo'shib yig'lagingiz keladi-da. Ikkita pozitsiya. Qaysi biri to'g'ri, boshqa bo'ldi. Shuning uchun har bitta aytilayotgan gaplar samimiy, tizim uchun kuyib-pishib gapirilyapti. Lekin subyektiv ekanligini ham e'tibordan bir soqit qilmaymiz. Lekin bundan qat'iy nazar samimiyat uchun doim rahmat aytamiz.
Xo'p, Abdurahmon aka, nimaga sud ishlarini yoritib borish faqat jurnalistlar uchun emas, fuqarolar, jamiyat uchun muhim sanaladi? Shuni ochib bera olasizmi? Yo'q, jurnalistlar jamiyatni juda bir kichkina qismini tashkil qiladi. Masalan, aytaylik 100 mingta fuqaroni ichida nechta jurnalist bo'lishi mumkin? Boring, yana 5 ta bo'lar, 10 ta bo'lar, 20 ta bo'lar. Umumiy jurnalistlar sonini hozir umumiy aholimizga bo'ladigan bo'lsangiz, bu juda ko'p. Shuning uchun Konstitutsiyada yozib qo'yibdi, har bir fuqaroni axborot olish, uni tarqatish huquqi bor. Nima uchun bu yozilgan? Bu shunchaki yozib yuborilgan narsa emas. Bu ya'ni har bir fuqaro shu jamiyat taraqqiyoti uchun axborot olish, uni tahlil qilish, uni tarqatish huquqini nima qiladi. Jurnalistlar bu masalada alohida imtiyozga ega bo'lgan shaxslar, ya'ni bu kasbiy professional mana shu faoliyat bilan shug'ullanuvchi shaxslar. Shu nuqtai nazardan butun jamiyat rivojida ishtiroki bu nihoyatda muhim. Masalan, biz men bu jurnalist ekan, buni jurnalist yozish kerak, bu advokatdan ekan, buni yozish imkoniyati yo'q. Yoki bo'lmasa men matbuot kotibi uy qurishga aralashmasi kerak degan tushuncha yo'q. Ya'ni jamiyatda hayotida har qanday vaziyatda har qanday fuqaroni o'zining shaxsiy pozitsiyasi bo'lishi kerak. Shuning uchun buni konstitutsiyaviy huquqlar ta'minlab qo'ygan va bu davlatchilik darajasi bilan bog'liq. Mana kecha sizga alohida bitta nimani aytaman. Kecha bitta ayol hokim tomonidan diskriminatsiya qilindi. Mana kecha korrupsiya agentligi bo'yicha Shahrisabzda. Endi mana huquqshunosi oldida turibsiz hozir. Mana shahar sudini matbuot kotibini oldida. Bu kishiga savol bersangiz, masalan deydi, biz hech narsa qila olmaymiz agar deydi ayol jalba qilmasa deydi. Ya'ni ariza qilmasa. Haqiqatan ham shunday. Kecha menga jurnalist tasavvur beryapti. Bunaqangi holatda nima bo'ladi? Mana deydi, masalan, ayolni hatto arz qilish, o'zini huquqini bilish imkoniyati ham yo'q. Hokim go'yoki nasihat qilgan bo'lyapti, ya'ni u yaxshilik bilan boryapti. Ya'ni bu davlatchilik, fuqarolar sekin-sekin rivojlanib borsa, ana keyin uyiga hokim keladigan bo'lsa, miltiq olib chiqadi. Misol, kapitalist davlatlardagidek, men uyimga kirishim mumkin emas, tem bo'li, aytaylik, nimamga kirishim mumkin emas, xolodilnigim, muzlatgichim ochishim mumkin emas degan narsalar. Yoki bloger mana borib ikkita er xotinni o'rtalariga tushib, butun nimalarigacha, to'shaklarigacha kirib borayotgan blogerlar ham bo'ldi vaqtida. O'zi asli. Mana shunday jamiyatda bir axloqiy tamoyillar, axloqiy qadriyatlari sekin-sekin rivojlanadi. Mana Tursunar aka aytgani kabi, bu muammoni tan olish, ya'ni davlat idoralarini masalan aytaylik, buni gapirayotgan shaxslarga dushmandek qaramasligi va ular bilan doim do'stona munosabatda bo'lishi bu juda ham muhim. Ya'ni biz o'sha zamonlarni ko'rdik, ya'ni bizni o'sha sizlar qanaqadir bir g'alamisizlar, boshqasilar bunaqa deyishardi. Holbuki biz ham shu yurtda tug'ilganmiz, pasportimiz bor, mana shu yurtda kimligimizni kesganimizni ham, misol mana shu yurtda katta bo'lyapmiz, shu suvni ichyapmiz. Boshqa davlat xizmatchilaridan biz nima farqimiz bor? Men masalan Tursunar akaning o'rnida bo'lishim mumkin edi-ku. Yoki boshqa bir odam masalan meni o'rnimda bo'lishi mumkin edi-ku. Shuning uchun bu yerda pozitsiyalarda hech qanaqangi nima yo'q. Bir yurtni fuqarolar sifatida baham jihat ishlashimiz kerak. Tursunar aka, oxirgi so'z, oxirgi savol. Hozir baribir umumiy kartinada ochiqlik masalasi baribir shubhalarga, e'tirozlarga sabab bo'layotgani aniq va bu bo'yicha rasmiy vakil sifatida muammolarni tan olyapsiz. Ya'ni kamchiliklar bor, ideal emas tizim degan ma'noda. Va shu nuqtai nazardan agar shu to'g'ri bo'lsa, Juda noto'g'ri. mayli fikringizni bildirasizda. Shu nuqtai nazardan jamoatchilikning ishonchini yana ham qaytarish, oshirish va sud masalalarini ochiqligini ta'minlash yuzasidan qanday ishlar olib borilishi kerak deb hisoblaysiz? Xo'p, birinchidan aytdingiz, haqiqatdan men kamchiliklar bor deganim, sudlar faoliyatini yoritishda, tizimda ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash masalasida kamchiliklar bor. Bu kamchiliklar kaminani timsolida sudlardagi matbuot xizmatlarini faoliyatiga borib taqaladi. Shuni ketma-ketligini almashtirsak bo'lar ekan, shu. Yoritish masalasi oxiriga tushadi-yu. Sudlarning ochiqligini ta'minlash birinchi bo'lsa kerak. Ochiqlikni ta'minlash, endi yoritish nima bo'lgan taqdirda. Tizim o'zi to'g'ri ishlasa, biz nima qilamiz? Obro'sizlantirish bilan shug'ullanmaymiz-ku. Ba'zi jurnalistlarga e'tiroz qilishdi. E'tirozimiz bo'ladi, bitta narsa. Sudlar faoliyatida ochiqlikni ta'minlash masalasida haqiqatdan ham kamchiliklar bor. Men sud ishlari sifatiga baho bermayman, bunga vakolatim ham yo'q bu masalalarda. Ayniqsa sudlarga bo'lgan ishonchni yanada ham oshirishda tizimda ochiqlik va shaffoflik ta'minlash
ahamiyat kasb etadi. Chunki boya to'g'ri aytildi, tan olish kerak. Qancha yopiqlik bo'lgan sari shuncha shubha ochilaveradi. Qolaversa, yana bir qoida bor. Matbuot kotiblariga tegishli. Agar axborotni yashirsang, u dushmaningga, oshkor qilsang, do'stingga aylanadi deydi. Shuning uchun ham axborotni boshqalarda agar qonun izn beradigan axborotni yashirmasligimiz kerak. U berilishi kerak va jamiyatda axborotga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqib jurnalistlarga nisbatan doim ochiq bo'lishimiz kerak va shunga harakat qilinyapti. Va bundan tashqari yana nimalar qilinyapti? Qilinish kerak dedingiz, men nimalar qilinayotganini aytay. Mana Abdurahmon aka Shahrisabzdagi holatni misolda aytildiki, shu bo'yicha sudga murojaat qilsangiz, yozma murojaat qiling, bo'lmasa biz ko'ra olmaymiz deyiladi. Mana Jinoyat protsessual kodeksida omma axborot vositalarida e'lon qilingan axborot jinoyat ish qo'zg'atilishiga asos bo'lishi mumkinligi haqida alohida bitta norma bor. Lekin sudlar to'g'risidagi qonunda, boshqada agar sudlar faoliyatiga oid birorta negativ bo'ladigan bo'lsa, xizmat tekshiruv tayinlashga, boshqa qilishga, boshqa bir chora ko'rilishiga asos bo'ladi degan norma yo'q. To'g'ri, ba'zida yozma murojaat qiling degan gaplarni ko'proq ushlab turardik. Mana shunga yechim topdik, masalan, yechim topildi. Sudlarda, joylardagi sudyalari malaka hay'ati huzurida sudyalar odob komissiyasi faoliyat boshladi 2-3 yildan beri. Va bu odob komissiyasining faoliyati aynan internetda yo ijtimoiy tarmoq, omma axborot vositalarida sudyalarda xatti-harakatlari bilan bog'liq. E'tibor beringlar. Sudyalarda xatti-harakatlari va ularda sudyalar odob kodeksining qoidalarini buzish ehtimoliga bog'liq harakatlari bo'yicha o'rganadigan tuzilma sifatida shakllantirilyapti. Bu ana shu tizimga nisbatan e'lon qilinayotgan, tarmoqlarda chiqayotgan negativ axborotlarni o'z vaqtida o'rganish va oydinlik kiritish uchun qilinyapti. Men xatti-harakatlar deganim sababi sud qarorlari, bu sud hujjatlari kirmaydi. Sud hujjatlariga faqat yuqori sud instansiyasi huquqiy baho berishi mumkin. Bu alohida huquqiy jarayon. Va bundan tashqari mana Toshkent shahar sudi raisi bilan yaqinda maslahatlashdik. Axborot ko'p. Matbuot xizmatlari xodimlari jismoniy jihatdan ulgurmasligini tobora oydinlashib boryapti. Bu yashiradigan joyi ham yo'q. Bu nolish ham emas. Shahar sudida yana bir eksperiment qilaylik. Qilgimiz kelib turibdi xudo xohlasa. Ya'ni bu tartib mexanizmlari hali o'ylanadi. Matbuot xizmatlariga yordam beruvchi bir guruh. Masalan, 4 ta yo'nalishda sud. Jinoyat sudi, fuqarolik, iqtisod, ma'muriy sudlar. Matbuot kotibi men yurist bo'lgan taqdirda ham to'rala sud yo'nalishi bo'yicha faqat tasavvurga ega bo'lishi mumkin, ichga kira olmaydi. Shuning uchun har bir yo'nalishlar bo'yicha qanaqadir yangi qabul qilingan huquqiy hujjatlar, muayyan holat bo'yicha tushuntirish berishlar yo bo'lmasam omma axborot vositalarida muayyan holat bo'yicha qilingan bir chiqishlarga boru munosabat berish, mana shu qilishga yordam berish uchun mana shu matbuot xizmatiga yordam beruvchi bir guruh shakllantirish ustida hozir ish boryapti. Agar mana shu bizni tajribamiz o'xshab qoladigan bo'lsa, bu matbuot xizmatlariga ham yaxshi, omma axborot vositalariga ham yaxshi. Chunki ularning so'roviga darhol javob bera olamiz. Va qilinadigan ishlar ko'p. Shulardan qilayotganimizni real ikkitasini aytdim, nasiya gaplarni gapirgim kelmadi. Xo'p, bugun juda ham muhim mavzu haqida gaplashdik menimcha. Vazirlar bilan bo'ladimi yoki undan yuqori lavozimdagi shaxslar yoki eng yuqori lavozimdagi shaxs bo'ladimi? U bilan sud ishlari olib boriladigan bo'lsa, u ochiq ko'rilsa, jamiyatning o'ziga ham foydali bo'lib qoladi. Kelganinglar uchun rahmat katta. Kelgusidagi suhbatlarimizda Oliy suddan ham vakillarni yoki Toshkent shahar sudi raisini ham kutib qolamiz. Agar ma'lumotlar berishga tayyor bo'lishsa, ochiq bo'lishga. Yana bir bor rahmat. Katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Yaxshi yomon gaplarga rozi bo'lasizlar. Biz rozi.